Uyg'onmagan qancha, uyg'onmagan qancha, bilmaydi hech kim. Sahardan uyg'onib ko'z ochdik shukur. Qora mayiz bilan, novvot bol bilan tinch nonushta qilmoq qanchalar huzur. Ko'rdik charaqlagan bobo quyoshni. Goh yozda qiziymiz, goh yashnar bahor. Kapalak raqsini, maysa rangini umrida bir bora ko'rmaganlar bor. Yurib charchadingiz, toliqdingizmi? Noshukurlik qilmang, ozgina o'ylang. Oyoq kiyimi bor, ammo kiyishga oyog'i yo'qlarni holini so'rang. Libosingiz yoqmay, jig'ibiyronsiz. Kiyim ko'pligidan yotar qalashib, do'ppi topilar deb jon qayg'usidan tentiydi qashshoqlar, ushoq talashib. Bolalar uyida g'arib go'daklar zor bo'lar bir marta ona deyishga. Ikkita issiq non oling-da, boring-da darrov onangizni ko'rishga. Sizni bugun ishdan bo'shatishdimi? Shumi tashvishingiz, shumi muammo? Qarang, o'z uyini bo'shatib qo'yib, muhojirlar yig'lar vatandan judo. Orzu havas ko'rmay o'tayapman deb noliyapsiz, balki og'rinayapsiz. Qaydadir ochlikdan qirilyapti xalq, suv deb yig'layapti, eshityapsizmi? O'g'lingiz topajon, qizingiz shifokor bo'ladi bugun. Uni quchoqlaysiz g'ururga to'lib. Qaydadir bir ayol unsiz dod solar, bola yo'q beshikka boshini qo'yib. Oxirgi pulni ham ishlatdingizmi? Alloh yetkazadi banda rizqini. Umr tilang, umr tilang xasta bemorga siz. Bugun kimlarningdir oxirgi kuni. Boriga shukur deng, yo'g'iga sabr qiling. Choyxonaga chiqing, kutar ulfatlar. To'yxonaga borasiz, opa chiroyli bo'lib, qo'lingizga to'lib ketdi to'yxatlar. Tog' desangiz tog' bor, bog' desangiz bog'. Daryolar mavj urar, har tomon yashnar. To'lib toshib yotar to'kin bozorlar. Kim nima izlasa o'shani topar. Doim sergak turing va ahil bo'ling. Vatanni avaylang to'rtta tomonda. Yana bir chiroyli kun o'tmoqda tinch baxtiyorlar yurti O'zbekistonda.